Assalomu alaykum aziz kitobxon. Bugungi book trailer shotlandiyalik yozuvchi Artur Konan Doylning hayoti va ijodi haqida. Artur Konan Doyl taniqli shotlandiyalik yozuvchi, shifokor va jamoat arbobi bo'lib, eng ko'p detektiv qahramon Sherlok Holmsning yaratuvchisi sifatida tanilgan. Doyl 1859-yil 22-mayda Shotlandiyaning Edinburg shahrida tug'ilgan. U Edinburg universitetida tibbiyot bo'yicha tahsil olib, 1881-yilda bakalavr darajasini, 1885-yilda esa doktorlik dissertatsiyasini himoya qilgan. Tibbiyot amaliyoti davomida yozuvchilikka qiziqib, dastlab qisqa hikoyalar yozishni boshlagan. Uning tibbiy bilimlari va kuzatuvchanlikka bo'lgan e'tibori Sherlok Holms obrazini yaratishda muhim rol o'ynagan. Doylning eng mashhur asarlari Sherlok Holms haqida hikoyalar va romanlar bo'lib, u jami 60 ta Sherlok Holms hikoyasini yozgan. Bundan tashqari Doyl tarixiy romanlar, fantastik asarlar, siyosiy pamfletlar va ruhiylik mavzusidagi kitoblar ham yozgan. Doyl 20-asr boshlarida ruhiylik harakatining faol tarafdori bo'lgan. Uning bu e'tiqodi ayniqsa Birinchi jahon urushida oila a'zolarini yo'qotgandan so'ng kuchaygan. Shuningdek, Doyl adolat uchun kurashgan. U noto'g'ri ayblagan odamlar ishini qayta ko'rib chiqishga yordam bergan. Doyl 1930-yilda Angliyaning Crowborough shahrida yurak xurujidan vafot etgan. Uning so'nggi so'zlari rafiqasiga bo'lgan mehrini ifodalagan.